Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Bugungi mavzumiz burun halqum kasalliklari haqida. Burun halqum qurishi bilan kechadigan surunkali faringit va laringitni davolashda hamda ovoz bo'g'ilganda shunday muolajani qo'llang. Bir dona lavlagini suvda pishirib qirg'ichda qiring, dogiga solib siqing. Keyin 3ta teng qismga bo'lib, bir oy davomida har kuni 3 mahal ovqatlanishdan oldin tomog'ingizni chaying. Qabziyatda och qoringa 50-100 gram qaynatilgan yoki bug'da pishirilgan lavlagi ustiga ozroq o'simlik moyi qo'yib yeyish lozim. Lekin surunkali qabziyati bor kishilarga bu muolajaning ta'siri kamroq bo'ladi. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va izoh qoldiring. Salomat bo'ling.